Assalomu alaykum. Zohirdamiz kanalini qadrli obunachilari, Damas ishqibozlari. Men bugun 8-sentyabr haftaning yakshanba kuni men Namangan avtomobil bozorida Damaslar qatoridaman. Damaslarni qo'yig'i suyug'i deydimi, nima deydi? Yengili, qimmati, o'shalarni syomka qilib berishga harakat qilaman sizlarga. Kimgadir qanaqadir mashina qiziq bo'lsa, telefon qilib. Bo'ldi aka, hozirda mashinada yurgan yurmaganlari bor ekan, bir reklama qilib beraman sizlarga o'rtoqlar. Hop. Reklama xizmatlarimizdan bemalol foydalanishingiz mumkin. Tepa tomondagi reklama xizmatimiz. Juda ko'pchilik foydalanyapti. Shular qatorida sizlardan foydalaningiz. Bizning kanalimiz orqali nimadir olib, nimadir sotsangiz, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Tepa tomondagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hop. Mana shu yerda bu Xorazmdan keldi aka, Namanganda xizmat qilaman deb, ha? Xizmat qilaman deb keldi. Mana shundan boshlasak, 2020-yil ishlab chiqarilgan ekan. 93 ming yurgan ekan. Bilar ekan mana? Ha, bilib qo'ydingiz. Hop. Balonlari yumshoq balonmi aka bu? 13 balon. Holatlari. Lelonim qilinmagan ekan aka bu. Poli tashlab qo'yilgan ekan. Poliga ham chexoli ham bor. Hamma narsasi bor. Ha, tayyor. Bu qo'yib beriladi. Qo'yib ber. Qo'yni bilo bermasa, so'ray qanchaga keldi deb. Qanchaga berasiz? Endi baq endi tirichilik. Sizga 7 dan o'tib beraman. Olasizmi mana qo'llab bering. Ana bering. Qancha o'tib beray? Mana. Qanchaga 22 ni ko'rsating. Bo'ldi mana 22 ni turibdi mana 22 ming. Qanchaga beraman? Ha. 7800 dan kam bo'lmadi. 7200 berganman boya. 50 ham qo'shganman. Bering mana. Qo'shing mana. Qo'shing. Qo'shing mana. 50 qo'shing. Vali qossabmanda o'zimdan bir savdo qilaveraman. Qo'shing mana. 7200 o'zimga kelgan demadingiz-da? Yo'q, kelganini aytilmaydi. Olishingizni ayting mana. Ayting. Bormi? 7250. Bilib turibman 7250 qilganingizni bilaman. O'zim mashinam-ku, jicha bor-da, qo'shing deyapman-da o'shanga. Ataylab, jicha qo'shing, ataylab Xorazmdan kelibdi axir. Shu qayerga ketasiz buni? Xo'p. Buni Nobodda yurganlarda ham 26 ming xolosda top to'zi. Popda xizmat ko'rsatsin Xorazmdan kelib. 50 qo'shib beringchi. Berishamiki? 50 qo'shingchi, bermasa ketamiz, hammamiz ketamiz. Mana 50, 73 bering. Qancha bo'ldi endi shuna? 73. 7300. Bering. 7300. Bering. Qo'shing. Ha, bering, bering, bering. Bering, bering. Qo'shing. Qo'shing. Bak, bak, martaga mushuk ekan bak. 50 qo'shib yubor. Mushuk qo'shing beraman. Ya, ozgina. Ozgina, ozgina deb 100 dollar qo'shing. Bering, bering, bering. Ozgina demang. Bering. Ozgina qo'shing beraman. Ishni bitirib, oshni damladingiz, buzib solish qoldi xolos. Ha, damlabam lekin. Oshni damladingiz. Bering, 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 bering. 7300 ga. Zakoyasizmi? Mana bizni har bir vaqtda qo'shib turyapti hozir sizga. Bo'ldi, 7. Dunyo, dunyo ko'ryapsiz hozir, dunyo. Dunyo ko'rib turibdi. Mana qarang. Ha, reallik voqeada bo'lyapti. 26 ning yurgan. Qo'shib tashlang. Qo'shing. Bering aka. 7000 ga. Ya, shuncha odamlar qiling. Mana ertada 7000 ga yaba, 300 qo'shib beydi. Sizning foydangizga men xizmat qilyapman aka, mana unga qo'shing. Bunda bunda bermasin 7300 ga 7300 to'rgan mana bitta chinchi dam solingan dam solingan aka buni ayting buni puli qancha aka buni 7100 dan o'tib beraman 7100 dan o'tib berasiz kami bor 6300 shtir sanaganga ketdimi yo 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 unga bo'lmaydi bo'lmaydi hali hozir bozorda siz mendan yaxshi bilasiz-ku osmondagi oy havas qilmaymiz-ku ozgina ozgina aytamiz ozgina ozgina 7000 dan o'tib beraman 7000 dan ozgina 7000 dan o'tib berasiz ozmas kami bor qancha puli bor edi men necha oyga variant qilib berasiz yo do'st faqat faqat narx faqat narxga pulini aytdik narxini aytdik o'rtoqlar 90lik 690 77 79 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishingiz mumkin kami bor ekan o'rtoqlar mana bu 22 26 ming yurgandi 7300 dollar qilyapti bermayapti atayla xorazmdan kelibdi
xizmat qilaman deb. Mana shu 21 rolikdan keyin bitta zo'r mashinam bor, o'shani sizga e'lon qo'yamiz. Ana bu. Mana 21 rolikdan 21, 21 ga 22, 21 ekanda 55 ming yurgan. Ha. Xo'p, narxi kelishiladi. Majgar pult. Aha. Pultda 13 li yumshoq balon, polik chexol qo'yingchi tayyorda minishga. Olib tursangiz liniyaga chiqib ketaveradi. Sotqani qiladi. Benzinga bir xilda yuradilar. Gazga benzinga bir xilda yuradi deb shunaqa deyapti. Lenovni sidina chexol polik hamma joyda bor ekan o'rda. Uni hozir yo'q bo'lishi mumkin chexol, lekin qoplab berar ekan chexollarini. Chexol mana shu yerda. Chexoli shu yerda ekan. U qoplab beriladi, ha? Olib qo'yildi, xolos. Olib qo'yildi. Shtobi tozaligini bildirish uchun metan bor, tonirovkalar bor. Aga buni pulini nech pul dediz? Buni 7000 ga beramiz. 7000 ga berasiz, o'tib berasiz. Mana shu kanaldan chiqqan odamga 7000 ga sotamiz. O'tib berasiz. Ha. 7000 ga o'tib berar ekan. Telefon nomer 90lik 690 77 79 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Qani narigi mashina? Portlatadigani bor. Mana bayda 2017imiz bor, 5 probek. 2017 umuman yurmagan. 2000 yurdi-da, 2000 kilometr. 2000 kilometr. Ha. Bu qayda qolib ketgan? Bu Xorazmda birata san'atkorligida qolib ketgan shekilli bir chekda. To'g'ri topdingiz, haqiqatda san'atkorlik. San'atkorlik bo'lsa bildim-da. Bildingiz. Ashlatibdi o'zi. Sizlar o'sha devor bo'lmasa ko'raverasiz. O'rtoqlar, shunaqa gaplar. Zavodskoy balonlarga 2000 kilometr yurgan ekan. Endi toza mashina bo'lsa kerak baribir. Endi 2000 kilometr, 2195 kilometr yurgan ekan. Bevarni ham ochib chiroyli qilib qo'yibdi. Salafanlari bilan turibdi ekan mashina. Endi kraskasi toza baribir. Aka, bunga metan qo'yib qo'yildimi? Yo'q, do'stim, bu benzinda, zavodskoy holatda turibdi. Zavodskoy holatda turibdi. Buni tepasida ham shu salkan 2 cm mongga o'xshagan changi bor edi. Ha, jichapsay pastga qo'yib qo'ydik. Ularni qo'lib bo'lmasin deb tepasini yuvib qo'ydik. Ha. Motorli o'sha zavodskoy holatda turibdi. O'sha holatda turibdi. Avtoplavtorlarni almashtirib qo'ydingizmi? Yo, albatta. Yo, olgan odam almashtirib olamiz. Bu endi zavodda qo'ygan avtolar. Zavod avtolar. Endi 2000 km yurdi. Endi 2000 km yurdi. Pulichi, puli 24 ning narxi emas, aka bu? Yo, 24, 8.5 deyapti. Men 7200 dan o'tib beraman deb turdim. 7200 o'tib beraman deb turibsiz. 7200 o'tib berar ekan 2017 yil 5 probek. Endi 2000 toza. 91 likmi? Ha, ha. 91 lik, 293, 17, 17. To'g'ri aytdim. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 2017 yilda tozasini o'sha paytdagi mashinalarni yaxshisini ololmay qolganman deganlar bo'lsa, mana toza mashina. Antikvar varianti, o'rtoqlar. 2017 yil Damas ololmay qoldim degan bo'lsa, mana salonda. Unda knopkasini bossangiz orqa bagaj ochaveradi. Yo, bu kino o'shandanmi bu? Ana bu mashina. Cobalt ekanda bu, Gentra. Rahmat aka, bozorlaringiz bo'lsin, charchamang. 22 buni aytdik, bermadi-da. 7300 ga bermadi, berib yormadi aka shunga. Jitcha bor da ozgina. Jitcha bor. Ozgina bor. Ha, bozorimiz yaxshi kayfiyatda, qiziq qilib boshladik o'rtoqlar. 2019 yil 86 ming yurgan. 86 ming yurgan, kraskasini toza deb qo'yibdi. Aka, balon yumshoq balon ekan, ha? Kraskasi qayerda bor endi? Kraskasi top-toza. Top-toza. 86 ming halol yurganim aka bu. Halol yurgan ekan 86 ming ko'rinyapti degan umiddaman. Lilonlari bo'lgan ekan, hamma joylari bo'lgan ekan. Holat mashinani. Aka, buni pulini nech pul deyapsiz? 6600 kami bor. Barter variant degan narsalar bor? Yo, naqdga. Faqat naqdga. Bozor so'ramadim aka. Nech pul qildi, nech puldan kamiga sizni bezovta qilmasin? 6 dan tepada. 6 dan tepada kelishaveramiz. 6 dan tepada kelishaveramiz deyapti telefon nomer. 99 lik kod bilan 517 5231 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib, bemalol sotib olishingiz mumkin. Bu 2015 ekan. Antikvar. 100% toza. Yurgani 90 mingmi? 90 ming yurgan halol deb shunaqa deyilyapti. Bu balon qattiq emasmi aka bu? O'zini radnoy. O'zini radnoy bu. Hozirni radnoy. Sidinalda chexollari 91 ming. Aka, bu sidinal chexol polik lilonlar bormi aka? Yo, shu holatda ketami? A? Bor. Bor. Zadmos korobkalar jimdir. 95 partiyada ekan. Aka, buni qanchaga berib yuboramiz? Shu beraman aka. Qanchadan? 6200 dan. 6200 dan shu berasiz. Barter variant yo'q bunga? Naqd. Faqat naqdga.
Telefon nömer. Hazır günü. Aytin. 99'lik 517 52 31 nömerlarga aloqa qilsangiz, mana shu ikkala Damas'dan bittasini aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin, qaysidir ma'qul bo'lsa. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Hop, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Damas 2lar bo'lyapti. Xudo xolasa harakat qilaman. Damas 1lardan ham ko'rsatishga. 2012. 270 000 yurgan. Shunaqami? Kraskasi 20%. Balonlari o'rta holatda ekan. Kraskalar aka qayerda bor endi? Asosiy joyi. Bo'ldi aka, bo'ldi aka hozir. Mana shu yerda bor. Atak qolgan joyda urilmagan. O'ziniki. Zadnimos korobkalar qanaqa? Zadnimos korobka jim. O'zingiz nomingiz? Tirikchilikmi aka? Yo, o'zimniki. Dehqonchi o'zi minib yurgan mashina. O'zlari minib yurgan mashina ekan o'rtoqlar. 2012-yil. Pul necha pul aka buni? 5200 kami bor. 5200 kami bor. Shtir sanagunga 5 dan pastda bitadimi? Aka, salom. 4.5, 5.5. 5 bilan 4.5 o'rtasi bitadi. Teparoq. 4.5 teparoqda, 5 dan pastroq. 5 dan pastroqda, shunaqa deyapman aka. Metan bor. Holatlar, ichki holatlari. Namangan mashinasi, Namangandagi aka? Namangan mashinasi ekan. Pulini aka variant qilmaymizmi? 1-2 ming puli borga. Faqat naqdga 20 kun. 15 kun 20 kunga kelishsak bo'laveradi. 15 kun 20 kunga kelishsak bo'laveradi, deyapti. Telefon nomerlari mana shu nomerlar ishlaydi. 93lik 674 3098 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishingiz mumkin. Damas avtomobilini. Qayerdagi aka nima mashina? Toshbuloq. Namangan viloyati Toshbuloq tumani mashinasi. Xo'p. Bu yili necha ekan? 2018 ekan. 283 ming rasa yuribdi-da. 2018 bo'lsa. Xizmat qildi. Kraskasi qanaqa aka buni? To'rtta kirlarni labiga sepilgan xolos. Qolgan hamma joyi toza. Bitta ustasi bilan kelib tekshirib olsa xijolatli joyi yo'q. Zadnimos korobka hadovoy zo'r. Taglarini ham ataylab ochib qo'yibdi akalarimiz. Shtoba chirigmagan. Zaynamaganlarini ko'rsatish uchun o'rtoqlar. Metan bor aka? Metani bor aka. 282734 km halolini yurgan deyilyapti. Qaytgan joyi yo'q deyapti. Orqa tomonga tayinovkalar tortib qo'ygan ekan. Mana orqa tomonlari unaqa zanglab chirigan joylari yo'q o'rtoqlar. Aka bu Leloni, Sidenachi, Xol hammasi bormi? Chexol bexollar eskirib qolib qo'yganmiz, tagida o'zining gilami bor. Gilami tashlab beradi. Chexolingiz eskirib qolgan. Ha, shuncha nima qilmagan. Puli necha pul ekan aka buni? Pulini bo'larini aytaydim aka. Endi ozgina ayting, bo'larini aytsangiz endi o'tib ber deydi-da. 5800 deymiz aka, ozgina o'tib beramiz. 5800 5 atrofida bitadi aka. Yo'q, ozgina. Ozgina 5.5 aka, bizda shu. 5.5 dan tepada aka. 5.5 dan tepada 5800 kami bor. Tushunib olasizlar o'rtoqlar, bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Telefon nomer 94lik 079 0003. Adashmadimmi? To'g'ri aka. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Chaqchim. Qani? 2020. Buni narxi qancha aka? Narxini arzon dedi, siraz narxini ayting. Aka, narginiki 18-niki. Bitari 5700, bitari 6300. Bitta kirilon lavada 15 bog'liq. 6300 bitari. Kami bor. 6300 shtir, sanasa shtir bitadimi? 6300 bitari. RM-ga o'tiverasiz. RM ham ichida aka. RM ham ichida. Yurgani halolib pok yurganim aka, 96 ming yurgan aka. Leloni yo'qmi aka buni? Aka, buni hamma narsasi bor. Chexollargacha bor. Hamma narsasi bor. Shunaqa berasiz. O'sha narxni ichida. O'shanisi aka, haligi. Qo'shib beramiz o'shanisi. O'shanisi ichida ketadi. Zadnimos korobkalar. Jim aka. Zadnimos korobkalar jim deyilyapti. Oshqam tomonidan ko'rinish holatlari, kimgadir qiziq bo'lsa bemalol telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Dokumentlarda muammo bo'lmaydimi aka? Shu yerda bitadi dokumentlar. Bugun pul sanasa bugun bitadi. Notariusga pul olib borsa bitaveradi. Buni 6000 qancha 300 shtirib bitar, ha? Bitar aka, akanchatini. Akanchatining oxiri tugagan narxi 94lik 079 0003 aka. Pul yetmay qolgan joyiga kelishamizmi? Yetmay qolsa aka, narxi sal boshqacharoq bo'ladi. Naqd bo'lsa aka, o'sha yetmay qolsa qo'shiladi. Endi 15 kun 20 kunga qo'shiladi. Yo, 15 kun 20 kunga o'sha. Endi 5 oy 6 oy bo'lsa variant qilib bersangiz bo'ladi qo'shib.
2 oy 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 2 oy
Bahar aka, bozorlaringiz charchamagan. Portalda shunaqa gaplar, bemalol aloqaga chiqib, kelishib, sotib olishlaringiz mumkin, kimgadir qiziq bo'lsa. Xo'p. Damaslar menimcha bugun to'g'ri Xorazmdan kelganmi, Buxorodan kelganmi? Voha bozor bo'lib ketdimi? Tushunmay qolyapman hozir. Anaqa o'tsang Xorazmda, baqa o'tsang Namangan, Nuks, Buxoro hammasi bozor do'lar. Tag'in hamma Buxoroga ketib qolmasin, Buxoroda Damas arzon ekan, Damaslar kelib sotyapti ekan deb o'rtoqlar. Endi Buxoroda ham, Xorazmda ham oson emas, vaqtdan biroq olib kelish o'rtoqlar. Endi bular ham olib kelib, Rexon tirishchilarga sotadi o'rtoqlar. 2013 ekan aka ba. 448 000 yurgan. 10% kirishkasi. Mexanika, avtomat korobka? Richa shunaqa xil. Tog'asi bo'ldi manaqa. Richa shundan qo'ygan ekan-da. Richa avtomat korobkani qo'ygan ekan, odam chalg'itayapti-da bu. Ha, chalg'itayapti. To'g'ri. Aka, telefon nomerini aytasizmi? Qani? Nomer 93-lik. 93-lik? 496. 496? 5740. 57-40 nomerlariga aloqa qilsangiz bo'ladi. Kraskasi qayer-qayerlarda ekan? Kapalagimdan eshigida ozgina bor. Ikkita kapalagida ballonlari уже borib qopti aka. Ya qo'yib beramiz narxini kelishsak. Narxini kelishsak qo'shib ballon qo'yib beraveramiz. Endi olgan odam darrov olib turib ustaxonada yursa uyat bo'ladi. 5-10 kun mazza qiling, biror olganda mashina oldim degandan keyin mazaq minib tursa yaxshi bo'ladi. Rahmat aka, bu o'zimning shaxsiy fikrim. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Buni yili necha ekan aka buni? 2022. Pulichi? 7300 qancha yurgan? 47000 yurgan. Hali bir kurikka ham harakat qilmadi. Yo'q. Qayerda xizmat ko'rsatgan bu endi? Chortoqda. Namangan Chortoqida xizmat ko'rsatgan. 47700 73 km yuribdi mashinani. Hamma kamchiliklar menimcha qilinganga o'xshayapti faqat chexoli yo'q ekan-da. Chexoli yo'q. Zadimiz korobkalar zo'rdir. Zo'r. Jimdir. Pulini beradiganingiz qancha aka? Savdo qilmadim bugun bozor. Bo'ldi. Nech pul qildi? 6800, 6000. Oxiri 6800, 6900 to'xtadi. Qo'shilsa beramiz. 7 ga berib olasiz ekan-da. 50 100 bilan ish bitar ekan-da. Pishirib qaytib ketdi-da. Nomer. Telefon nomerini aytdikmi aka? 94-lik 030 20-05. Shunaqa? Nomerlarga aloqaga chiqib kelishi bemalol sotib olishingiz mumkin. Mana shu Damas avtomobilini. Rahmat aka, bozorlaringiz charchamagan. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. 2014 149 000 yurgan toza jim. Hozir aka. Toza jim, nimasi jim? Zadnimoz korobkasi jim. Ballonlari zavodsko ballon. Bu ham Xorazmdan kelganmi deymanda? Ha, Xorazm Xiva xonligi mingan. Xiva xonligida xizmat ko'rsatgan Damas. Toza uzlar mashina. Faqat Xorazmlik artist mashinasi demang. Puli nechta aka buni? Puli 5900 deyamiz. 5900 deyapsiz? Ha, yozib qo'yibsiz-a. 5999lik 389-51-08 nomerlariga aloqaga chiqib kelishi bemalol sotib olishingiz mumkin. Xivada yurgan Damas avtomobili ekan. Aga, bu nechta puli bor edimi? Nechaga variant qilib bera olamiz? Bitta aytingchi. Nechta puli bor edimi? Bank chiqadi. 3000 puli bor edi. 3000 puli borga bank chiqaveradi. 3000 pulingiz bo'lsa bank chiqaverar ekan o'rtoqlar, shunaqa gaplar. Telefon nomeri shu nomer ishlaydi. Ha, shu nomer. Bir 2000, 1.5 ming yetmay qolsa, naqd puli bo'lsa, bir 15 kun, bir oy kutib turingizni kutib turaveramizmi? Kutib turaveramiz. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqib kelishni bemalol sotib olishingiz mumkin. Xo'p, bu 2008 ekan. Yurgani vabshe kammi-kim bu? Qani ekan o'zi? Aka, bu vabshe 2008 bo'lsa juda kam yurvermaganmi bu? Mingan odam bo'lmaganda. Mingan odam bo'lmagan, kamyon. Balon yaqinda o'ynagan. Ungaki benzinda yurdi. Mashina benzinda yurdi, yumshoq balon. Yumshoq balon. Balon yaqinda o'rnatdi, 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi, yaqinda o'rnatdi. 127 000 yurgan ekan.
Moshinani holati, ichki sistemasi menimcha yomon emas, yaxshi sistemada. Tayrifalarni qilib qo'yibdi. Munolarni qo'shib berasiz. Polilari ikkita turibdi, qotirib qo'ysa bo'ldi. Qotirib qo'ysa bo'ldi deyapti. Buni zadnimas korobkalari jimdir. Zadnimas korobkalar jim. Pulini yozib qo'ygansiz baribir, ha? Aka pulini yozmabsiz bu yerda. 94lik 273 14 15 nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Aka buni narxi nech pul buni? 5200 kami bor. 5200 kami bor ekan ular dollar. Variant barter qilamizmi? Ya faqat naqd sotamiz. Naqd bank qilaveramiz. Faqat naqd bank nech pul puli bor adamga nech pul chiqadi? 2000 pul bo'lsa bank chiqadi. 2000 bo'lsa. 2000 bo'lsa. Bu lozim o'tgan mana palvon. Shunaqa gaplar. Bu 2016 ga 17. 200 2000 yurgan. Motor korobka zadimiz zo'r. Hop. Aka buni puli nech pul? Buni pulida. Sekin. Balonni zavodga balon qo'yib qo'yilibdi. 6300 kami bor. 6300 kami bor ekan, barter variant. Barter variant. Naqd pul bank bo'ldi. Faqat naqd pul, naqd pul bank qilib beraveramiz deb shunaqa deyapti. Telefon nomeri o'sha nomerlar. Bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Kimgadir Damas avtomobili qiziq bo'lsa, Ramadaga bozoringizni bersin, charchamang. Qaysini? Bu 2015 ekan o'rtoqlar. Kraskasi qanaqa aka buni? Krilo'da ozgina bor. Koreyski Damas'ni lavoni tablosi qo'yilgan ekan. 149 mingga. Haloli yurgani 149 ming lelonim Sidina Chexol Polik. Korobka tayyor. Sadimas korobka zo'r. Buni olib turib faqat liniyaga chiqadigan mashina ekan aka bu. Shunaqa gaplar. Aka puli nechta pul buni? 5700 ham. 5700 deyapsiz, hozir buni o'tib berasiz. Kami bor. Kami bor. Aka, naqdishdir sanaganingiz 5000 avval bitadimi? O'zicha bor. Teparog'i? Teparog bitadi deyapti. Telefon nomeringizni aytingchi. 95lik kodi bilan 081 0981 nomerlarga aloqaga chiqib, kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar. Kimgadir Damas avtomobili qiziq bo'lsa. Qaysi biri palvon? Hozir aka. Mashta ikkita Damas bor ekan. Aka yili necha ekan buni? Assalomu alaykum. 2015. Kraskasi qanaqa? Kraskasi pardozlariga qilingan. Pardozlariga qilingan, udar kaltagi almashgan detallari yo'q. Zavodskiy balon ekan. Yurgani 213 ming halol yurgani aka bu? Ha. Lelonim Sidina Chexol Polik hammasi bo'lgan ekan. Yengil kraskasi bor ekan o'rtoqlar. Ladimos korobka jim deyapti. Narxi necha pul deyapti? 5800 kelishtirdi. 5800 kelishtirib beriladi. 5800 kelishtirib beriladi. Aka 5000 avval bitadim. 5000 dan tebedi. 5000 3 ta xatdan qilishdi. Ha, 5000 qilyapti, bermayapsiz. 5000 qilinyapti degan, berilmayapti degan o'rtoqlar bemalol telefon qilib aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Telefon nomerini aytdikmi? 93lik 401 0040. Nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Buni siz nechchi? Buni 13. Bu 2013. Kraskalari Kraskalari buni qayta edi. Kraska pitno bor xolos. Pitno bor xolos. Hali strashni kaltagi almashgan detallar yo'q aka. Zadnimas korobkalar qanaqa? Zo'r. Zadnimas korobkalar zo'r. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Mashinani tomondan ko'rinish holatlari kimgadir qiziq bo'lsa, aloqaga chayan kalpaylar qo'yibdi. Aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasiz. 239 ming yurgan ekan aka. Chiroyli qilib Sidina Chexol Polik avtomobillari hammasi bo'lgan ekan. Askarali aka. Xo'p, YouTube'da Zohirdan o'z kanali. Shunaqa gaplar. Aka, buni puli necha pul, necha pulga berib yuborasiz? 5600. Kami bor? Kami bor. Bozor necha pul so'rayapti? 5000 qildi. 5000 qildi, bermadingiz. 5000 dan tepaga yursa ketaveramiz. Variantchi. 2000 uchun puli bor odamga. 3000 puli bor deb beramiz. 3000 puli bor odamga necha oyga beramiz? 5-6 oy. Ha, 2 oy, 3 oyga kelishib olamiz. O'rtoqlar telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Telefon nomeringiz? 93lik 757 67 66 nomerlarga aloqaga chiqib, kelishib sotib olasizlar o'rtoqlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Shunaqa gaplar o'rtoqlar, bozorda vaziyat shunaqa. Shu bilan videorolikimiz yakunlaymiz. Keyingi videoroliklarimizni ko'rishguncha o'zlaringiz ehtiyot qilasizlar. Videorolikimiz juda ko'p cho'zilib ketdi, shuning uchun zerikarli bo'lib ketmasligi uchun
Bugün oğlumuzu yakın oramız oldu oğlum. Peki. Aldım aldım. Ya oğlum ben. Shunaqa gaplar o'rtoqlar, Damas 1 ga qiziqqanlar uchun Damas 1 larni keyin chiqaramiz. Sanashi Damas 1 dan boshlaymiz o'rtoqlar.